Barchin G'ofurovani so'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali bitta videosi tarqaldi. Yig'lab-yig'lab ko'zlarimga hatto yosh ham qolmay qoldi. Shulandi yig'laysizmi? Ha, shunda yig'laganman. Kasbi bo'yicha Bahor o'zi bog'bon, xonim sotgan. Podkabluchniksiz, to'g'rimi? Deb qo'ydingizmi? Sizlar hamma yaqin sizlar yomon bo'laman. Assalomu alaykum, Syomka TV obunachilari. Bugun biz Baxt ovchisi serialining backstage'iga, ya'ni kadr orti jarayonlariga keldik. Eksperiment sifatida ushbu serialda ishtirok etgan aktyorlarga qiziq va nozik savollarimizni berib ko'ramiz. Ular qanday javob berishar ekan? Bizni kuzatishda davom eting. Qani ketdik. Avvalom bor, yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bilan suhbatlashayotganimizdan benihoyat xursandmiz. Hamisha samimiy, beg'ubor va sodda qizning rolini o'ynaydigan Bahor Arslonova bu ham bu gal ham o'z ijodini o'zgartirmadi. O'z umuman olganda turmush o'rtog'ingiz bor, turmushga chiqqansiz. Mana shunday rollarda partnyoringiz, misol uchun turmushga chiqqan ayol rolida o'ynasangiz, yaqin sahnalar bo'lishi mumkin. Eng bo'lmaganda qo'l ishlaydigan sahna bo'ladi. O'shanda xo'jayiningiz rashk qilmaydilarmi sizni? Endi har bir erkak rashk qiladi, rashk qilmasa u dayus hisoblanadi. Menimcha shunaqa gaplar bor. Shuning uchun endi nima desam bo'ladi? Turmush o'rtog'im avvalom bor, menga ishonadi. Chunki hech qachon davriyasidan chiqib ketmaganman. O'shaning uchun sinaganlar va sinovlardan o'tganman. O'shaning uchun menga ishonadilar. Qo'l ishlash sahnalari endi bo'ladi kinoda. U undan qochib keta olmaymiz, chunki biz o'sha qo'l ishlash sevgi sahnasi, er-xotin sahnasi ko'rsatib berishimiz kerak xalqimizga. Shuning uchun ushlaganda ham bir-birimiz bilan, masalan, men bu serialda Shohrux Hamdam bilan birgalikda rol ijro etdim, lekin qo'l ishlaydigan sahnalarimiz bo'lsa ham bir-birimizni his qilganimiz yo'q, hech narsa his qilingani yo'q-da. Agar o'zi eshittirmagan bo'lsak. O'sha uchun qanaqa desam bo'ladi endi, opa ukaday, shunaqa aka singilday, mana shunaqa rol ijro etamiz. Xo'p, navbatdagi savolim. Serialda suratga tushayotgan jarayoningizda eng esingizda qolgan sahna bo'ldimi? Baxt ovchisi serialida. Baxt ovchisi albatta. Hamma sahnalarim esimga qolgan. Chunki nima uchun? Chunki faqat azoblanadigan rol mani rolim. Faqat rejissor mani yig'latadi. Oxiri yig'lab-yig'lab ko'zlarimga hatto yosh ham qolmay qoldi. Boshqatdan gapirib hamma yo'q. Shulandi yig'laysizmi? Ha, shunda yig'laganman. Endi hamma sahnam esda qoladigan sahnada u. Biroz sahnam oddiy qochib qoldi, o'tib ketmaganman-da. Yo'q, men hayratdaman. Agar boshqa aktrisa bo'lganda bundan ham zo'r o'ynash mumkin edi. Lekin Bahor o'zini anu joyini qaytarib ber. Qaysi? Psixmi bu? Yo'q. Bitta. Yo'q, o'zing ham psix bo'ldi. Yo'q, Bahor o'zi kasbi bo'yicha aytaman, hazil bilan. Kasbi bo'yicha Bahor o'zi bog'bon. Gul ekadi, kartoshkali ekadi. Aktrisalik buni hobbisi. Non yopishlarni ham bilamiz. Non ham yopadi, mantiq qiladi, xonim sotgan. Yo'qol. Adash kirib qolgan bu sog'iga. Endi mayli, ani yoshlik beboshlik deydi-yu, yoshligiga kirgan hozir mana chiqib keta olmayapti. Chiqib keta olmayapti. Ko'ngil berib qo'ydi-da. Men bunga dars berganimmi? Kalosh kerak. Kichkina qiz edi-da, mana shuncha qiz edi. Shu. Yo, rostdan kichkina edingku. Yo'q. Likkilar qilib yurardi-ku. Yo'q. Esingda yo'qmi? Bularga dars berganman. Praktikam ustozi bo'lganman. Mana bor. To'g'ri, onam meni Bahor. Onam. Praktikam ustozi bo'lganman, lekin yaxshi, mana birgalikda, xursandchilikda, har doim syomkada birga bir-birimizga hazillashib yurib. Shu joyda savol tug'ildi. Bir Mana shu turaman. Yo'q, o'zim ishlayman. Eng yomon tarafilarni bir-birilarni uchta fakt etib beringlar. Mana o'zimda bor, o'zimda bor. Mani yomon tarafim aytaymi yo'q, buni yomon. Bir-birilar. Shohruxdimi? Shohrux bilan bilmam, endi boshida biz Shohruxxon bilan kajil edik.
Endi birgalikda, endi birgalikda birinchi kinoni men bilan boshladingiz. Birinchi kinoni men bilan birgalikda boshladik, lekin yomon tarafi yo'q. Etur, men bilasan, indamayman. Yo'q. Qo'yib yuborishim mumkin. Yo'q. Yo'q. Yomon tarafimmi? Qayerda bilaman? Bilmaysanmi? Yo'q. Men bo'ladim-da, xafa bo'lgan kuning bo'lmaganmi? Yo'q, endi bundan xafa bo'lgan kunim yo'q-da. Endi hazillashamiz, endi u oddiy. U har doim ha, xafa bo'lganmi? Qatta. Anu nima edi? Yashirin kamerada. Ha. Hitler kino olyapti deb. Yoshligimda 16 yosh edim o'shanda. Hitler kino olyapti deb aytgan, lekin aslida yashirin kamera bo'lgan ekan. Rosa rol ijro etdim. Yomon bo'lgan. Ishonmadim. Endi bunga ishonaman. Reallik aldiganman, deymanmi? Uchun uvajay Bahor, erkalanib ketma. Xunuk kino aktrisasan o'zi. Shu. Shu. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, bor. Ketdi, ketdi. Serialni bosh qahramonni birini ijro etyapsiz. O'zingizni olganda xalq sevgan san'atkor, qizlarni yoqimtoyi. Bunaqa rolni ijro etishdan qo'rqmadimi? Yo'q, kim aytdi? Muxlislarini nafratidan uchrab qolishga. Yo'q, men bunaqa narsadan uzoqroqmiz. Erkak kishi aytishadi, maymundan sal farqisi bo'ldi deb. O'sha ozgina farq qilaman. Bu rolga keladigan bo'lsak, Baxt ovchisi serialida to'g'ri bu yil o'ylab qarasam, misol 4 nafar davlat buyurtmasiga asosan suratga olingan filmda ham tushdim. U yerda ham hammasi salbiy nimaga? Bizda rejissyorlarimiz faqat shu ssenariy berishadi, boshida yoziladi. Yigit 25 yoshda yoki 30 yoshda kelishgan, bug'ovdali va mana shunday ta'rif ketadi. Shu narsalardan sal uzoqroq qochgan holda Shohjahon bu ssenariyni birinchi, ya'ni qo'ng'iroq qilib taklif qilganda salbiy deganda etdim. Men o'ynayman dedim. Chunki zerikdim-da. Ko'p masalan ustozlarimiz, shu Ulug'bek Qodirov, Adiz akam, Alisher akam hamma misol yoshlardan o'sha paytda bir xillik davom etgan. Endi buni ham ayta olmayman. Juda ham katta burilish bo'ldi. Bu obraz emas. Obraz bizda yo'q. Sal bo'lsa ham o'zgarish. O'zgarish, kichkina o'zgarishcha, ya'ni salbiyroq rol. Hop, savolimga javob olmadim. Xalqning nafratidan qo'rqmaysizmi? Bu ushbu salbiyroq rol o'ynaganingiz uchun? Yo'q. Endi sizni ko'rib ijobiy qahramon sifatida hamma yod olib qolgan. Bilasizmi, agar men boshida salbiy qahramon o'ynaganimda, o'sha boshida shu xalqimizga ko'rinishimizdan oldin shunaqa bo'lishi mumkin edi. Men qo'rqmayman, chunki 27 ta filmim bor, orqada hammasi yaxshi. Endi bitta, ikkita, uchta bilan menimcha yomon bo'lib qolmaydi. Xo'p. Serialda jarayonlarda ko'z yosh to'kadigan, yig'laydigan sahnalaringiz bor ekan. Ko'p aktyor, aktrisalar aytishadi, yig'laydigan yoki xursand bo'ladigan sahnalarda o'z hayotini eslab, shu sahnani chiqarib berishga harakat qilishadi. Siz nimani his qildingiz shu payt? Yo, endi har xil bu narsani gap bilan, bu aktyorlik mahorat, o'ylaymanki, kasb yoki hunar, men shaxsiy fikrimdan hisoblamayman. Bu psixologik nimadir. Buni faqat yurak bilan miya boshqaradi. Buni hozir sizga qanaqa qilib, nima holatni o'ylab, aktyor yig'lash mumkin degan so'zni sizga aytishim uchun bunga ta'rif yo'q, ya'ni yurakdagi o'sha o'tadigan kechinmalarga so'z bilan ta'riflab berib bo'lmaydi. Mana shunaqa qissa yig'laydi yoki bundan qissa kuladi degan odam o'zi xato o'ylaydi-da. Siz aytayotgan aktrisalarimiz nimadirlarni o'ylab yig'lashi mumkin, lekin yig'lash kerak bo'lgan epizodni o'zi agar yaxshi ssenariy bo'lsa, o'zi berib qo'yilgan nima uchun yig'laydi va nima uchun xafa bo'ladi. O'sha sharoitga tushish kerak. Bu yerda, ya'ni serialda ko'p joyi ona bilan onamni Gulchehra opa o'ynayaptilar. Men juda ham xursandman. Gulchehra opam bilan birinchi marta ishlayapmiz. Xuddi shu onamga qilayotgan muomalam, endi hayotda unaqa muomala qilmayman. Onaga baqirishidan kelib chiqqan holda o'zi odamga masalan ikkita aktyor o'ynayapti, Gulchehra opa, men. Men bularga baqira olmaymi? O'zingizdan chiqib uchinchi bo'lib ko'rsangiz, bu juda yomon narsa, o'zidan o'zi yig'lab olasiz. Shunaqa. Tushunarli. Navbatdagi savolimiz. Sizni ko'pchilik o'ta jiddiy xarakterga ega, haqiqiy erkak timsolida ko'rishadi tomoshabinlar.
Lekin serialda podkablochniksiz, doğru mu? Etib qo'ydingizmi? Podkablochnik degan so'z, to'g'ri, rus tilida juda ham jarangdor, bizga umuman begona bo'lgan narsa. Lekin filmda shunaqa. Chunki bor, o'zim tanishlarim bor. Shu ikkinchi xotinga elakishib qolib yoki boshqa ayollar bilan o'zini ayoli turganda aytganini qilish bu baribir shunaqa hisoblanadi. Podkablochnik shunaqa bola. U bola roldagi. Ko'pchilik, mayli bu banal savol bo'lishi mumkin, tug'ilib qoldi. Aktyorlar qaysi obrazni, xo'p o'zimizda emas, obraz yo'q dedingiz. Obrazni gavdalantirganida, rolini. Xo'p, rolini gavdalantirganida o'sha qahramonni qaysi xarakterlari o'ziga o'tirib qoladi qisman. Ma'lum bir vaqtgacha balki. Bo'lganmi sizda shunaqa holat? Shu paytgacha yoki ushbu serialda shunaqa narsa bo'ldimi? Yo, men cho'ylaymanki, bu teatr sohasida juda ham ko'proq uchrasa kerak. Kinoda unaqa bo'lmaydi, chunki teatrda bitta spektaklni yillab o'ynash mumkin. Va shunga aktyor o'tirib qoladi, lekin kinoda, masalan, bugun bu yerdaman. Ertaga boshqa syomkadaman. O'sha paytida, o'sha sekundida o'sha bo'lib berasiz i bilmayman, menda unaqa narsa bo'lmagan. Bir xil aytadi. Aktyor oylab, yillab holatdan chiqa olmadi, menimcha bu men uchun shaxsiy fikrim sal noto'g'ri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki inson insonda o'zida baribir o'zidan boshqa qatga borishi mumkin. Ma'lum bir bo'lib qolishi mumkin, o'sha stop degandan keyin bir 5-10 minut o'ziga kelib qolishi mumkin, lekin u kullab oylab davom etmasa kerak. Onangizni juda ham hurmat qilasiz, bilamiz, intervyularingizda ko'rganmiz. Hamma hurmat qiladi, oysin. Mana shu ishingizda, kasbingizda qaysi rolni tanlayotganingizda ular bilan maslahatlashasiz? Bo'ladimi shuna holat yo? Yo'q, oyimga lekin. Yo'q. O'zim endi onamga hech lekin anaqa qilmagan ekanman. Chunki oyim aktrisa emas, agar shu sohada bo'lganlarda maslahatlashardim. Umuman shifokor bo'lganlar uchun ular esa begonaroq, shuning uchun o'zim ishonilar oyim endi. Yuzini yerga qaratadigan rol o'ynamayman-ku. Shu rol unaqa bo'lmadimi? Yo'q. Lekin ham aytaman-ku, hamma insonning o'zining haqiqati bor. Agar mana shu rolni men o'ynamaganimda, hozir mana efirga ketgandan keyin xalqimiz xudo xolisa ko'rishadi va shu ikkinchi xotinga elakishib yurganlar ko'rib, menimcha sal bo'lsa ham nimadir olsa kerak o'ziga. Chunki noto'g'ri narsa-da bu. Men ko'p xotinlikka qarshiman. Ikkinchi xotin ya'ni olsa 5 ta olsin. Bo'lmasa olmasin. Sizlarga tayyorlab qo'yganlarimiz shulardan iborat edi. To'xtang, to'xtang, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz bu yerda ko'ramiz deb kutmovdik, to'g'risi. Bugun syomkangiz yo'q edi-ku, kelinglar o'ram. Keling. Mana shunda taqib qo'ysiz ham mayli. Qani mashqdan? Ha. Qanaqas? Farqi yo'q sizga, hammasi mumkin. Keling. Yordam berarkanmiz. Aha. Hop. Barchin Gafurova. Gafurova, ha, mayli. Barchin Gafurovani so'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali bitta videosi tarqaldi. Shundan keyin menimcha ommaga ham mashhur bo'lib ketdingiz. Serial hali efir yuzini ko'rmasdan turib. Shu savolga alohida boshqa kun to'xtatsak bo'ladimi? Nega, vaqtingiz yo'qmidi? Hozir emas. Mayli, u holda keyingi intervyularimizni kuzatib borsangiz, ushbu savolga javobni olishingiz mumkin. Rahmat sizga.